Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, poytaxt yonidan, 3-etajdan ikki xonali uyimiz sotuvda, евроремонт. Hozir обзор ini qilib beramiz. Mana, kirib kelishimizdan вход. Mana bu yerda bitta kattagina спальня miz bor. Mana, ko'rishlaringiz mumkin. Нормальный гипсокартон, обой, maboy, laminat, hamma narsa qilingan, eshiklar ham yaxshi. Tayyorgina kirib yashashga. Mana bu yerda zal. Mana zal, bu yer ham pardalar bilan, konditsionerlar bilan jihozlangan. Аккуратный, hech qanaqa kamchiligi yo'q. Hozir кухня bilan санузел ni ham ko'rsatib o'tamiz. Ya, mana bu yerda санузел, hojatxonamiz. Baklar qo'yilgan, Ariston, Mariston, hamma дела, hammasi bor. Kamchiligi yo'q. Hurmatli obunachilar, mana кухня ga kirib kelamiz. Кухонный garniturlar, самое главное, двухконтурный котел bor. Отопление ishlaydi. 3-etaj, o'rta qator, вообще шоколад. Hurmatli obunachilar, mana uyimizni ham ko'rdilaringiz. Bu uyimizni narxini 425 million deyapmiz. Kimga интересно bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga telefon qilaveringlar. Yangi дом dan, 3-etajdan ikki xona. Layk bosib, jo'natib qo'yinglar do'stlaringga, uy qidirib yurgan.